94-105. Sağ bo'linglar. Akar, mana sizlarga test drive bo'lyapti, hammas gazini bosyapti. Bosing aka gazini, bosing. Ana bo'lmasa. Gentraga dam, Gentra sindroto, hamma damazga o'tadi, ko'ringlar. Benzinga yuradi mashina. Zadning vid kamera, orqasini ochib qo'ying aka iltimos. Kal tochlanmi? Devo mashinalarga kelishaveramizmi? Ko'rishaveramiz akar. Bemol damaz qilmoqchi bo'lganlar ham barterga murojaat qilinglar. Qayerdan keldingiz? Qachon keldingiz? Assalomu alaykum. Bir bermaganingiz bo'ldimi? 48 ga dedim. 48 gacha ko'r. Damas bo'lsa bo'laveradi. Dangala 6 to'g'riga bitami? 3 ga bemalum. Bo'laveradi. Bizga ham nasibsin akalar. Ana bo'lmasa, ayt, aka, sotib olib o'tirishingiz boshqachami? Ha, bu yerda ham o'sha yuzda tabassum bo'lib. Bosh-bosh. So'rayarim kelishamiz. Bankda o'zimiz olaman. To'rda pastda gaplashaylik deb aloqaga chiqsinmi? Nomeringizni aytib qo'ying aka. Aha. 170-91-74. Variant sakalar naqdga konkretni qilib. Qarabga, qarabga javob. Mustavoz bo'lsa kerak. 4000 kam bor deyapti. 4000 kam bor deyapsiz. Kelishtirib berasiz. Variantga gaplashaylik. Variantga sharoitimiz yo'q. Naqd pul kerak. Juda ham ko'p savollar keladi. Urologik signiklarga ehtimoldan. Mana bu erkaklar shamollashini yo'qotib, jinsiy tomondan yaxshi yordam beruvchi, erkaklarda urug'larda muammo bo'ladigan bo'lsa, mana shunday tribuslarimiz bor. Tribus komplektlar, ular ayollar ham, erkaklar ham birgalikda iste'mol qilishadi. Xo'p, farzandlikdan qiynalayotgan akalarimizga, opalarimizga mana shunday Arabistondan kelgan yong'oqlarimiz bor. Mana buni bilan birgalikda iste'mol qilishsa farzandli bo'lishga juda ham ko'p yordam beradi. Juda ham ko'plar bilishar ekan buni tavsiya qilishyapti. Rostdan ham TikToklarimizda ham bor. Foyda ko'rganlar juda ham ko'p. Bemalol zakaz berishingiz mumkin, sizlar ham pastda. Assalomu alaykum. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Ko'rib turibsizlar, polni Damas qatorida turibman. Hozir Damas narxi baland bo'lishiga qaramasdan, talab ham shunga yarashib ko'payib ketyapti. Sabab hammada pul ko'p, oladigan ko'p. Ko'ramiz endi bahorda vaziyat qay darajada o'zgaradi. O'rtoqlar, sizlarga 2014-15-9-10-8 barcha-barchasini xullas sizlar so'ragan yillar hamda o'rtoqlar, bitta konkretni 2019-yil ishlab chiqarilgan tonirovka beton dux vagon ekan aka, ko'rasiz, ruxsati bor ekan deyapti. Liboy kelib tekshirsin. To'rtta saka disklar bilan shunday mehrda olib Damazga berib qo'ygan Damazni chiqargan. Xullas ko'rasizlar, haligini ichini ham polni luks qilib qo'ygan. Eshiklarini ham bitta qulflasanglar, aynilarimda ko'tarilib turadi, polni yopiladi. Mashina Gentraga o'xshab, xullas o'rtoqlar, Gentraga dam. Mafiozlarniki bir qaraganda ko'rib o'zlar bir baho berasizlar va akalar, yaxshilab qora choy, ko'k choy damlab olib, issiq ko'rpani oldigan yoki pechkan oldiga o'tirib ko'radigan video bo'lgan. Talashib, tortishib sizlar uchun variant yo'llarini, bank yo'llarini chiroyli qilib berganmiz. Sekin mashina bozor tugayapti agar o'zi spetsialni kech oldim bu videoni, chunki kechki bozorda qay darajada narxlarni arzonroq berib yuboradi. Ya'ni ko'pchilik akalarimizga sotaman, ketaman degan akalar chiqib qoladi degandim. Xudo xolasa ko'ringlar, zo'r video bo'lgan. Hamda Nexia Matiz Sparklarni ham chiqarganman. Chiqib ularni ham ko'ringlar, bemalol boshqa videolar. Kanalga obuna bo'linglar, 100 mingta bo'lishimizga juda ham oz qolyapti. Sizlar qo'llab-quvvatlab tursanglar akalar, xudo xolasa undan ham o'tamiz. Rahmat hammaga akalar, like bosib qo'yinglar. Bismillah rahmon rahim. Hurmatli vatandoshlar, Andijon mashina bozoridan boshladik. 2003-yil ishlab chiqarilgan Damas bir ko'rinar maloshni svetdagi avtomashinaning holati. Kraskasi qanaqa aka buni? Nasijit bo'lgan. Oldi orqa pechatmi? Oldi orqa pechat. Kaltagi yo'qmi? Kaltagi yo'q. Oldida. Qayerdagi mashina? Mashina iz bosgan. Iz bosgan mashinasi. O'zlar minib yurgan egalaridan. Bo'laveradi. Qani, balonlari ham o'rta holatda ekan, o'rtoqlar ko'rlar. Ichki holat, parokrani ko'rinishi, kalpaklar hammasi joy-joyida. Aka, motorda rasxod, xadovoy, korobka. Yo'q, motorda rasxod yo'q. Xadovoy ham yaqinda o'zim qilganman. Hamma yo'g'i javobi? Bo'laveradi. Generalni beramizmi akalar? Chiqib shu joylar ko'rinishi, bu tomon ko'rinishi, stoyka holatlari, sinya, chexol, bar, magnitofon, tarpidan oshki qismi, odam osijini, ikkita mos stoyka shipka, patologlari va bu tomon ko'rinishi, sijini, chexollar bo'laveradi. Gap yo'q akalar, xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti. Mana sizlarga pardalar orqa tomonga. Sinchi xol, akalar, linonim, aptechka va orqa tomon. Aka, mustovoz bordir. Konkret londa qilib, mashinada nima kamchilik bor? Mashinada kamchilik bo'lmadi.
qolmadi. Hammasini to'g'rilab olib chiqdingiz. Menda juda kamchiligi bor. Ha, endi ular kamchilikka kirmasa ham bo'lar, sababi libay olgan odam ham menman degan salondan olib chiqsa ham ancha-muncha o'ziga moslashtiradi mashinani o'rtada. Shuning uchun unaqa vahima qiladigan darajada emas. Senchi xon polqisdan ko'rinishi. Mana, akalar, shumka buxot ko'rinishlari, choklar hamda bu tomon ko'rinish stoykalari ham yaxshi. Va bu tomon ko'rinishlari, ikki tomon stoyka afshibkalar, bu holatlari ham joy-joyida. Benzin yuramaki aka. Yurmaydi. Nech pul deyapsiz shep buni? 4000 kam bor deyapsiz. 4000 kam bor deyapsiz. Kelishtirib berasiz. Variantga gaplashaylik. Variantga sadoitimiz yo'q o'g'li. Naqd pul kerak. Bo'ldi. 30 ta naqd borsa neyman, beli sinmagan desa-chi aka. 32.5ga bermadik to'g'risi. Bugun. Bugun. Bozorda. Bozorda hozir 32.5 qilishdi bermadik. Ozroq qoldi menda. Shapcha bilan bitib ketdi. Oz qoldi. Yaqinlashib qoldi. Yarimta kalboshmi jazosi? Kelishamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 33. Aha. 776. Aha. 9601. Bozoringiz bersin ekan. Aka 5 ga o'sa olmaymi? Biror 1000 dollarni yangi yilga qo'yib bermaylikmi? Uzvorishga ajdaniga. Aka buni 1 so'm nimasi yo'q. Pul zarilmi? O'ta zaril. Bajarim aka, tinchlikdan ish qilib. Bo'ldi. Bozoringizni bersin aka. Sog' bo'linglar. Aka, mana sizlarga test drive bo'lyapti, emas, gazini bosyapti. Bosing aka gazini, bosing. Ketdi akamiz. Do'stlar, 99-yil ishlab chiqarilgan 100% kraskasi qilingan deyapti. Endi yurganini so'ramay qo'rdim. O'zlardan qolar gap yo'q. 22 yil bo'lyapti mana avtomashinaning holati. Rangi oppoq. Bo'laveradi. Balonlarga to'xtaladigan bo'lsak, o'rtoqlar, balonlar seriozniy holatda. Yangi desak ham mana, bolog'i bo'lmaydi. Ichki holatlari joy-joyda. Va mana Linonim Polix sinchi hol kojinni bar bu tomon ko'rinish chiqib chiqish stokalari bu holat ko'rinishlari joy-joyda. Eshiklar, kojinni ko'tarib chiqishlar hammasi joy-joyda. Va mana torpedoning ustki qismi kelar. Yeb ichishi, motorda rasxod, hadovoy, korobka. Korobkada javob, hadovoy javob. Mustovoz bo'lsa kerak. Mustovoz umuman ovoz yo'q. Javob? Javob. Bo'laveradi. Generalni beramiz. Xohlagan holda o'tib bo'ladi. Benzinga yuradimi mashina? Propan chiqqanmi? Propan. Koreyski variant. Koreyski xos propandami bu? Yo'q, metan, metan. Metanmi? Bo'laveradi va bu tomon ko'rinish holatlari, tomon stokalari yaxshi ekanlar. Xo'p, Shahrixondan o'rtoqlar, mana ko'rasiz. Bugun 8-mi, 9-mi mashinani olyapman aka, mana. Ko'rilardan. Hammasi bir joyda. Mana bu tomon ko'rinishi. Tomlarini ham yuqori-orada ko'rsatadiganlarga tom qismining ko'rinish holatlari. Mashinada xudo xolasa kamchilik yo'q-a, hoj aka? Yo'q, yo'q. Dokumenti ham, yurish turishi ham hamma yo'q zo'r. Mashinada sarpi yo'q deyapti. Olasiz, minib ketaverasiz. Yengil-yengil kira qilasizmi, bog'ishlarga ishlatasizmi? Mana avtomashinaning orqa tomon ko'rinish holatlari aka. Ko'ringlar va orqa tomon anicha pollarini birinchi o'rinda polini ko'rsating. Pol qismlarining ko'rinish holatlari, bu tomon ko'rinish choklari, bu tomon holatlari hamdakilar, bu tomon orqa tomon chok qismlarining ko'rinishi. Mana ko'rasizlar holati. Bu tomonlari ham joy-joyda. Gap yo'q va orqa tomon ko'rinishi. Hop. O'ng tomonni bitta ko'rsataydi. Kirada yurgan bo'lsa, dvijeniya o'ng tomonda ko'p bo'ladi deganlarga mana. Ko'rilar stoyka holatlari. Nech pul deyapmiz buni? 300. Nech pul? 3300 deydimi? 3300 ga beraveramiz. O'zga o'xshagan insofli, diyonatli akalarga bir to'g'ri qilib bermaylikmi shuni? To'g'ri qilyapti-da. Bermayapsiz. Variantga gaplashamizmi? Variant bo'lsa variantga. Necha pul borga? 1000 pul borga chiqqan variant. Yo'q, juda ko'p pul bo'lsa. 1.5 ming. 2000 bersin. Hech qancha qolmayapti-yu? 2000 ham berishdi, 4000 variantga bermadik. Bermadingiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 565-01-73. Bozoringiz bersin, hoj aka. Variant sakalar naqdga konkretni qilib kelishtirib beraman deyapti. Telefon qilib aloqaga chiqinglar jigarlar. 2012 dan ham ko'rsa deydigan akaxonlarga diskoteka bu yo'q, poворотниклар akalar, ko'ringlar holatini. Yurgani kraskasi qanaqa toychoqdi? O'sha detalda bor. O'sha detalda bor. Bo'laveradi. Yurganichi? 174. 174 ming yurgan. O'zini halol. Aka generalni beramizmi? 13 million krediti bor. Ana bo'lmasa, tayyor krediti bor. Xohlasa kredit bilan, xohlasa naqdga gaplashamiz. Balonlar o'rtoqlar ko'rlarchi, Maxterdan ekan, 12 aka bu balon. Xudo xolasa yaxshigina shiroki balon, ichki holat mana parokilar. Qayerdagi aka mashina? Xo'jabod. Linonim qilingan, polik tashlangan, sinchi hol chiqib shu joylarining ko'rinish holatlari, bu tomon ko'rinish akalari, stoykalari, eshiklari mana.
ko'rilarchi ko'tarib tushirgichlar, tarbiyadan o'sga qismi, bu tomon ko'rinish, ichki holat, bu tomon orta mashinchi hol, patologlar joy-joyda. Mashinada nima kamchilik bor, shep? Shu minish kerak, ular ham motor qilindi. Hamma yo'q joyda. Minsak bo'ldi. Bu tomon ko'rinish holatlari, stokilari hamda bu tomon ko'rinishlari joy-joyda. Benzin yuradimi aka? Yo'q. Faqat gazga yuradi. Buka xonim shoshilmasdan pollarini ko'rsating bizga. Birinchi o'rinda pollari deydigan akalarga mana aka. Hani ochaylikchi. Mana sizlarga pol qismlar akalar. Pollar shumka, bu tomonlari ham shumka agar orqaga kojinni himoyalagich qoplagichlar ancha-muncha tovar power tushirganda chizilmasligi uchun hamda bu holat ko'rinishi. Orqa pechatmi-ki? Pechat. Bu holatlari ham joy-joyda akalar. Davolasa. Nech pul deyapmiz aka buni? 5600 tush beramiz. Variantga gaplashaylik. Desam banki bor dedingiz? Banki bor. Nech pul bor bankda? 13 million qol. Bankini o'zim to'lab olaman desa nech pul? 4.5 kelishamiz. Bankni o'zimiz olaman. 4 da pastda gaplashaylik deb aloqaga chiqsinmi? Nomeringizni aytib qo'ying aka. Aha. 170-91-79. Bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqinglar, hurmatli vatandoshlar. Mana sizlarga 2012. Sotildimi? Qulluq bo'lsin. Kim oldi, kim sotdi, aka? Oldi, sotdimi? Oldi. Assalomu alaykum. Siz oldingizmi? To'ylarga minglar aka, yaxshi kunlarga nasib qilsin, bizga ham nasib qilsin, ko'rib kelganlarga. Nechi buning yili? 20. Aha, 89 ming yurgan. Kraska toza. 800 ming. Ye, 8900 mi? 8966 yuribdi. Uzr akalar. Kraskasi toza. Ana o'zi ichlari. Hamma yo'g'i tayyor shekilligi. Tayyor. Aka, yaxshi kunlarga ishladingizdan pulini. Patologlari ham jab bo'lak chekim o'rtoqlar. Nech pul bo'ldi, aka? 79 da. 7900 ga oldinglar. Pulliq bo'lsin, aka, yaxshi olibsizlar. Tayyor ekan, nima mashina o'zi ham, inonim poliklar. Gazlar qo'yilgan. O'zingizning nomingizlarda? Bizning nomimiz oshnamiz. Ana bo'lmasa. 9-da sinfdosh. Ana bo'lmasa. Shtirsan adinglar? Ha, shtirsan. 89 ta beli sinmaganidan bo'laveradi. Bizga ham nasib qilsin, aka. Ana bo'lmasa, ayt, aka, sotib olib o'tirishingiz boshqachayi. Ha, bu yerda ham o'sha yuzda tabassum bo'lib. Bosh-bosh qilsanglar happy deb qo'yinglar, aka, shu nomerdaman. Sog'bo'linglar. Mayli. Ko'rdinglarmi, akalar, pul ko'payib, akamiz o'sha o'tirishi boshqacha. Antinachalari ham job bo'layotgan ekan. 7900 ga 8900 km yurgan o'rtoqlar 2020 tappa tayyor ketibdi. Gap yo'q. Bo'ldi aka, sog' bo'linglar. Bitta qozmasmi? Ha, yo'q. Gap yo'q akalar. Ketdi mana. Hammaga nasib qilsin o'rtoqlar. Nomer ham injig'idan ekan. Sotildimi? Sotilmadimi? Keyin safar sotamiz. Reklama qildiringlar-da shuncha. Akaxonlar davom etamiz. 203 ming yurgan, kraskasi top toza, 16 ga 17-yil ishlab chiqarilgan, rangi oppoq Damas 2, 4 ta 12 balon kalpaklari bilan. Ko'ringlar avtomashinaning holatini. Dorisi ham chiroyli qilib beraman, deyapti. Aka, generalni beramiz-a? Olasiz generalni, ko'nglingiz o'msa o'tkizib olasiz. Mana ichki holatlari, kalpaklari joy-joyda. Va avtomashinaning bu tomoni. Hop, linoni qilamiz, polik tashab qo'yibdi, sinini. Telefon, tarpidan o'z qismi 203 ming yurga, orta mashina Genia, patologlar ikki tomonidan stokilar yaxshi va mana pol qismining ko'rinishi. Akamizdan hozir so'raymiz, xudo xolasa, mashinada nima kamchilik bor-u, yurish turishi. Bungacha mana o'rta tomon eshiklarini, stokilarini, suyaklarini, ko'rinish holatlarini ko'raveringlar akalar va mana bu tomon ko'rinishlari ham yaxshi. Aka, mashinada nima kamchilik bor? Aka, motorda rasvod, xadovoy, korobkalar, yurish turishi. Motor xadovoylari zo'r aka, muz korobkalar dovushi yo'q. Motorda rasvod yo'q. Mashina xudo xolasa minishga tayyor, ha? Yo'q, ha, toza. Bo'laveradi. Generalni beraman dedingizmi? Ha, bo'laveradi. Xohlasangiz o'tkazib oling, xolasi general. Orqasi tozadir baribir, stokilar qulf ekan. Xudo xolasa orqalari top toza, o'rtoqlar, ana ko'rasizlar. Nech pul narxi aytyapmiz aka bunga? Nima dedi? 6500 dan jindek o'tib beraman demoqda. Mana orqa tomonini ko'rganlar uchun, ko'rmoqchi bo'lganlar uchun. Mana to'yist. Va pollari ko'rlarda, shumkin. 100% shumkan mashina. Choklari chok-chokga o'rtoqlar, shumkasi shumkasiga. Holat ko'rinishlari hamda bu tomon ko'rinishlari ham ko'rinasar holatlar. Yaxshi. Va benzinga yuradi. Nech pul dedik aka buni?
6.5 milyon ciddi ödü verdim. Variantki yaplaşıyorduk. Bar terçi. Damas bolsa böyle olur. Damas bolsa böyle olur. Dengeli 6 doğru gibi biter mi? 3 gibi imar. Numarınızı ayıp koyun ya ki? 91. Aha. 605. Aha. Bozoriz bersin ekan. Birer 1000 dolarını yangilgacha qo'yib beramizmi zo'rishga? Mol, pol qo'yib qo'yingiz bo'lsa, bemalol sotib uzvoraverasizlar. Sog'bo'ling akam. 900 ming yurgan. 2008-yil ishlab chiqarilgan. Molora, kraskasi qanaqa buni, aka? Top toza. Top toza. Gap yo'qmi? Kim mingan buni? Agar 4 ta 12 balon kalpalar bilan kraskasi top toza, rixtovka petno bordir baribir. U ham yo'q. Ama yor vargen eken eken mingen bu seyem. Şunca yürüyelim. Bol ora, sapa çöktü. Linonum, klingen, poligin trolamız. Çıkıp çücüklerinin konuşu. Mutlaman konuşu. Stokları, eşikler afşifke, kurtarıp çürgeşeler. Sizinye çıxullar. Koşunni bar, tarpilanus kısmı. Oktamon sizin çıxull, patolog. İki tamon stok afşifke ve patolog kısmının konuşları. Joy joyda. Bol oradı, bana kadar yürgenler, 910.726 kilometre. Bu kem aldığını kursat, aldı görünüşlerini, mordalarını genge bana. Avtomaşinanın aldı yüzü ortada. Aldı orka peçet, strashnik eltek yok, paştik dağılası toza. Lekin mingen odanım hakikaten yorup koyuptu. 2800'ü bir adı 910 kilometre, 910.000. Görüler de, bu kadar görünüşü stokları, bu tamam halatlara kadar ve bu tamamların görünüşü. Hani işte tomlarını görünüşe kadar, görüp kurasılar. Motorda rasxod, xadovoyi korobkasi. Mostchi. Benzin yuramı? Endi bir qator tekshirtirib olaverasizlar akalar. Orqani ochora? Zapas balon yo'qmish qilib tushib ketadigan narsa. Mana akalar, ko'ringlarchi. Sidinchi xol, ikki tomon stoyka afshivkalari, pol qismidan ko'rinishi, patologlari, bu tomon ko'rinish choklari akalar ko'ringlar. Mana bu tomon ko'rinish xonatlari ham dolosi ukam yaxshi deyapti. Ko'raverasizlar. Pastki qismi chokki hamda kojinni himoya qoplagichi ancha muncha chizilib netmasligi uchun hamda bu tomon o'ng tomon choklari. Ko'raverasizlar. Nech pul deyapmiz aka? 53 narx. Akalar 5300 deyapti akamiz. Variant yo'llarichi aka? Bank. Bank. Nech pul berar ekan endi bunga maksimum? 30 million beraman? Yo'q, 20. 25 million. Harakatsiz 20. 20 million beradigan taqdirda ham akalar 3000 yo'q pullar bo'lsa qolgan bankka murojaat qilsinlar bo'lar. Naqdga endi necha pul qildi bozor aka? Bir bermaganingiz bo'ldimi? 48 gadan. 48 gacha ko'rdi. 46 dan 48 gacha ko'rdi. Yaxshi narx berishdi lekin. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. Aha. 48. Aha. 45. Oz qoldimi? Bitib ketamiz davolasa 1.5 mingga. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Keyin akalarimiz ko'p aytyapti, uka, bir yangilgacha biror 1000 dollar yetmay qolgan joyga mol qo'yimiz sotib, ularga gaplashaveramiz. Bo'ladi. Olib ketinglar o'rtoqlar, 4800 gacha qilishibdi. Sog' bo'ling. 2015 Straza. Xo'ja kelar, ko'ringlarchi holatini, krillarga nimalar qo'ygansiz-aka? Hani bo'lmasa, ko'ringlarchi, krillarini material nima u? Polidkimi yo nima ekan-a? Plastmassa ekan-a? Ana kirlarga mana qo'r to'lar ko'rasizlar. 13 balon kalpalari ham jab bo'lakchasida, eng qiziq 4 ta kirlarga qo'ygan. Yurgani kraskasi qanaqa aka? 215 ming yurgan, kraska bo'lan ishida bir qarich petno. O'rtadagi eshikdan? Mana shu bir qarich petno bor, ha? Orqa tarafida. Qayerda? Meridan, qaytadan. Mana shu yerda, qolgan joy top toza. Bo'laveradi. Akalar, mana loshni svetda avtomashinaning mana oldi ko'rinishi. Lexus emblemalari bilan. Ko'ringlarchi, holatini avtomatikki oldiga himoya kojinni qoplagichlar mordasiga hamda bu tomon ichki holatlar. Linonim qilingan, pol tashlangan, senchi hol kojinni bar hamda mana stoyka holatlari. Kelar yaxshi. Linonim poliglar ko'ringlar mana. 215 ming mayta fon tarpilanus qismi, ortomon sijiniya, patolog, ikkitomon stoyka afshifkalar. Aka buni yurish turishi, yeb ichishi, motorda rasxod bilan. Motorda rasxod yo'q. Jim. Bo'ldi. Hada o'ylari ham joy-joy. Mashina konkret minishga tayyor. Bo'laveradi. Ichidagi bo'ldi. Uka sen iloji boricha o'ng tomonimda o'tib turib ochib ko'rsan degan akalar ko'p qolyapti aka mana. Ko'ringlar, sababi kirada yurgan bo'lsa, mashinaga joylarda dvijeniya ko'p bo'ladi, eshiklar ko'p ochilyaptilar. Ashidlarini ko'rsat. Hadib chap tomonga o'tolmaydiganlarga ko'rasizlar aka. Yaxshi. Mayatda mana pasajirlarga chiqib, mana qilib o'tirib ketadigan ikki tomonga chotki qilib qo'ygan.
Benzin yürüyor mu? Yürüyor. Benzin yürüyor akılar. Gazlar oran adılıyor. Yani. Bana. Polları şumke. Ve bu tamamen korunuşki. Şumke. Ne diyorsunuz? Polni şumke. Polni şumke. Yapıyor. Hamda akılar mı? Çok kısımlar. Oldu orka peçet. Ana. Muhabbetler. Ne iş buldu yapıp zaka bunu? 6 litre izliyor. Variant yolları için? Bank habersiz gelin. Bank haber olamız 12 vlad bemal bankdan olmakçı basitler müracaat kılıyor aslında. Şıtırı geldi bir tıpaza geldi. 5 yarım, 5600, 700. 59.50. Kaç işte? 59 tane. İşte dilemekler bir mapta 5900 ge. Az kaldı mı? Az kaldı. Yarım da bitti kalbaş cazası. Numarı zaten koyun ya ki? 91'li. Aha. 611. Aha. 86.9. Bola orada. Ake, o şu gel. Yenge geçe birer mingini koyduruyor aslında mı? Fakat çıtırı mı? Bank haberimiz ve çıtırı gel. Barter çi barter? Burası barter. Devo maşınlarına geliş oramız mı? Görüş oramız. Ekeler, benim oğul damas kımakçı bugünlere barterge müracaat kılıyla. Bazar izbersin ekem. Bolla gel. Kayardan geldiniz, kaçan geldiniz? Assalamu aleyküm. Bolla'dan geldik. Çerçevesi mi? Tuzayım size ki. Böyle yaptı mı? Ne mi gel? Porto olar mı? Mafyozlar, damazın top falan. Kurasılar hazır. Ozan numarı yok akanı bu ne? Numarını çıkarayım. Orka sabah mı? Yeah. Böyle ki. Olarım ortaya. Az çöt ki gülü hazır kılaman. Ne bana? Get kuru yapsın sakat iskelerdi. Vatandaşlar. Yaşlar bir şöyle şu aile. Ali yüreği boşlar körmeyi korusun. Bitti like'ı basış bir dursun. 2019 yıl işler çıkarılgen. Totta sakat iskeler bilen korularca. Yürgen'in kraskası ne kake bunu? Yürgen'in kraskası? Kraskası bitti onu. Bu zamanda mı? Kapıla gidip var. Bol uğradı. Kayırdaki maşına kim? Bakşam oldu maşınası. 61 bin yürgen, magnetofon, tarpıdan uzun kısmı. Bu zaman korun şakalar korur aslar. Ortaman sijiniye, patolog, iki zaman stoy kafşıpkalar. Hemen çoğu çoğu. Tanirofki ruhsatı var. Garanti ya kim? Bol uğradı. Bana balon kısımları, sakadiskalar, kimeniye. Ve içki halat, linonun polgları. Xullas mashinani xudo xolasa kelar, video registratorlari ham bor, zadniy vid kameralari ham bor, mana. Tonirovka. Endi sizlarga bitta savol o'rtoqlar. Tonirovka Damazga qanaqa darajada yarashadi yoki umuman yarashmaydimi? Ko'ringlarchi, ko'rib o'zlar bir qator baho beringlar. Hamda bu tomon ko'rinishi, balon qismlar, ichki holat, parokkalar hammasi joy-joyda. Gap yo'q, akalar, ko'rasizlar, 13 balon, 8 diskalar. Qani bitta o'ng tomonini bitta ko'rsatay, akalar, o'ng tomondan avtomashinani, mana akalar, ko'ringlarchi holatini. Dijini ko'p bo'ladi. Agarda kirida yurgan mashina bo'lsa, shu tomonni ko'rsatukam deb ko'pchilik so'rashadi mana. Linonim polik generalni o'tkazib olish beraverasizlar-a? Bo'laveradi. O'zida mini yurgan. Egalaridan. Ana kelar, stoyka holatlari va bu tomon ko'rinish holatlari ham joy-joyda. Ana sizlarga holati. Tonirovkalar, tonirovkalar, tonirovkalar. Aka, mashinada nima kamchilik bor? Kamchilik yo'q. Faqat minish kerak. Faqat akalar minsa bo'ldi. Men yetki ko'chgan ekanda, mejigar pultlar bor. Zavod qilamiz o'zi? Zavod ham qiladi. Gap yo'q. Aynaga ham ko'taradi. Registrator. Qulflaganingiz o'zi avtomatik ko'tariladi ayni. Gap yo'q. Ana bo'lmasa. Gentraga dam. Gentrasin do'to. Hamma damaz ko'taradi, ko'ringlar. Benzinga yuradi mashina. Zadniy vid kamera. Orqasini ochib qo'ying aka iltimos. Kalta açılar mı ya hali kinop kası bağım? Görelikçi orta olar. Nasıllar kaptı maşinenin halatı? Var aslar gen. Görüp özler bak haberi aslar. Hamdakiler pol kısımları top tozu. Bu tamam kurmuş polları hem top tozu. Kalon kaçalar. Aha. Batolog iki tamam stoyu kafşip ki. Bu halat kurmuşu stoykeler akiler. Bana bu tamam kurmuş orka tamam stoykeleri cava cavaydı. Hamda mana aka, buxorot stoklari ham ko'raverasizlar. Ko'jonim, pastki qismlarini ko'rsatadiganlarga, pastki qismlari ham joy-joyda. Aka, akamiz gaplashyaptimi? Sijiniya uyda olib beramiz, chep. Bo'laveradi. Nech pul aytyapsiz buni? 82 kam. 82 kami bor. Bo'laveradi. Variantni gaplashamizmi, chep? 82 kami bor deyapti o'rtoqlar. Ko'ringlar-da Damasni. Mafyozlarni damasi ekan o'zi ham 100% tonirovka. Tonirovka beton, dux vagon deganlari shu bo'ladi. 74 ga beraman. 7 bonimi? 7400 ga bermadingiz. Agar 7400 qilishibdi, bermabdi. Barterini gaplashaversak kerak. Bo'laveradi. Varianti nima deb qo'yadi? Bank yo'llari chi bank ekan? Qiziq yo'g'i.
bo'laveradi. Eshitdinglarmi o'rtoqlar? Qolganini ham gaplashaveramiz deyapti. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 94-105-34-34 aloqaga chiqinglar hurmatli vatandoshlar. 7400 ga bermadingizmi? Aka, sog' bo'ling, bozoringiz bersin.